Qancha sotildi bu? 7000 dan 7000 chiqargan mahallasidami? 6200 bo'lish 6200. Bir yilga variant beraman dedingiz lekin. Xo'p. Variantga ham bor. 1.5 ming naqd pul bersa, qolganini variantga qilib beraman. Qanchaga? 1 yilga variant bor. 2001 yil bugun Rossiyada Damas laboqlanganlarda o'ramiz o'rtoqlar. Do'stlar, barchaga assalomu alaykum. Mana ko'rib turibsiz, orqamda changa avtomobillar turibdi. Dubel kabinali, Dongfeng avtomobillari xullas, shunga o'xshagan avtomobillar turibdi. Variantga, barterga xudo xolasa gaplashamiz. Undan tashqari, yasalgan Damasni laboqlanganlari, koreyski labo avtomobillari hamda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan labo avtomobillarni syomka qilamiz. Yoqsa bittadan like tugmalarini bosib qo'yinglar do'stlar, ya'ni kanalimiz rivojlanishi uchun, ya'ni yaxshilikda katta kichigi yo'q degandek, savob ishda katta kichigi yo'q degandek, bittadan like bosib qo'ysalaring, YouTube tarmog'ida kengroq tarqalishiga yordam qilgan bo'lasiz o'rtoqlar. Biz videorolikni boshladik. Sog' bo'linglar. 2014 yil Changan avtomobili 69 talik dubel kabinalisi. Tumanni. Kraska toza bunda. Qancha yurgan? 257 ming yurgan. Konditsioner yo'q, magnitofonlari 5 talik, chexollar o'ziniki, Ninonun bo'lgan. Mana ko'rinishlari. Metani bor. Ey, bu yo'q mashinaning. 2 metrlisi. Qulib. Ichkariga holatlari. Bo'lishi 6200, bo'lishi 6200, telefon nomerimiz 90lik, 91lik 202 62 66 ga aloqaga chaqirasizlar o'rtoqlar, pul zarurlik uchun sotilyapti. Iloji borcha telefon qilsalaring kelishiladi, tent ruxsatlari bor. Yana bittasi bor, tenti boridan ham bor, u 98 talik, konditsioneri, panditsioneri hamma yo'g'i bor uni. Ko'rinishlari. 2014 yil Changan avtomobili dubel kabinalisi. Narxidan siz ham? Sotildi. Qanchaga sotildi? 7000 dan chiqib bergan mahallasidami? 7000. Nechinchi yil u ham 14, ha? 140 ming. 140 ming yurgan Changan avtomobili dubel kabinali. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi. Petnosi bor, sotildi bu. 7 dan ozgina tushib berdilar. Ebi yo'q, qata. Qancha yurgan edi bu? 140 ming yurgan ekan. 7000 ozgina tushib beribdi. Xo'p, barakasini bersin kim olgan bo'lsa ham. 2014 yil Changan avtomobili buni sherigi dubel kabinali, chexollar zo'r holatda. Qancha yurgan dedingiz? 136 ming yurgan. Salon magnitofonlari bor, konditsioneri yo'q, pechkasi 69 talik bu. 69 talik chexollar yangi, bu yerda sudatchigi bor. Kolonkalar mana bu yerga joylashgan. 7000 dan chiqib beraman. Mana orqa holatlari. Tent ruxsatlar bor, lekin tent yo'q. Tent yo'q ha buni? Tent yo'q. Nech pul so'rayapsiz? 7000 dan tushib berasiz. 6.5 da atrofida? Bitta-da ish. Variant qilib berasizmi? Yo'q, qat'na. 1 2000 yetmasa variant bera olmaysizmi? Yo'q. Telefon nomer?
94'lik. 446. 99, 89. 89, 89. Bir tane çift kırarsın, bu ne çeşitli. Amaki, hoş bulmaktan. Amaki, bir minit kemde yaktırın. Tumas. Bu yerde görüyorsunuz, signalizasyon var. İşleydi ha? Pultu var mı? Türk değil mi o tagi de? Var, var. Var ha? O bozulan versin. Siz değil mi? Ve koruyup gitmek. 2005 mi bu? 2005 yıl. Karesi mi? Yaşar gel. Damazda labo kılıngenlerden 2005 yıl siyetkarlısından bana ortalar. İçinde tünkeler var. Balon halatlarını koruyorsunuz. Resulullah koşturulgen üçteliğe üslünele bulgen. Metanı var. Üzülge koruyorsunuz. Uzbekistan işler çıkarırken labo bulan bir hıl. Bortlarda koruyorsunuz. Turzilik ile yazılgen. Yaşar gel bort. Ey bir yok, 65 TL metan balonu var, bu yerde görüyorsunuz, tohum içkisi var. Doğru mu ki? Ha, topu doğru. Çikollar bana kılıngendiğinden bugün, halatı bana şimdi halatı. Ey bir yok, tepelerde tohum var, bana bir yerde sepi var. Halatı bana şu halatı, kızık kılığa alakaya çıkıyorsunuz, bir yem olur. Bazarda, koyuları da asayızdan bulurken, setken koyup siz ha? Çarba mallarını mahçuydum değil mi? Neç mi soruyorsun? 5.5. 5.5 min kemi var. Nah pulu bor adam neç pulga çıksın? 5'te otu veren. 5'te otu verersiniz ha? Tor yarım da taraf tepesi de yürür adı. Telefon numarayız? 91'lik. 91'lik. 153. 153. 10.45. 10.45 ya? Alaka geç kura. Hayırdır ki maşına? Şey, 3 köprü. 3 köprü etti ki? Dekmet bir tor adı. Hı, dekmet. Bozarız bir sene ki, sağ ol. Ha? 5.000. Nesin yıl bu? 2007 yıl. Namı? Çengen ha? Çengen avtomobili magnetofonları var. Çikollar bugün kreske. Bugün mi kreske ki? Kreske bugün. Bir tonnelik ha bugün? Bir tonnelik. Bortlar yeselgen. Kontenerden bugün balon halatları. Metan balonu var. Ne görünüşler? Tabii ki kontenerden bu kadar bildiğin turp turdalar. Ne için bunu soruyorsun Eka? 5.000 soruyor. 5.000 kâmi bu. Bozar kıldı mı? Bozar kıldı yok ha? Nakbulu bu adam kançaya çıksın Allah'a gel. 4 tarafta gelmişler orada. Telefon numarayız. 99'lik. 608 17 ton neç tonu götürdü bu? 1 ton olur adı. 1 ton da normal. Maşın özünüz namizde genel olur adı. Tenki ruhsat var. 2014 yıl Çengen avtomobili 98 TL lüks kendisini. Lüks kendisini dubel kabinalisinden sonra geldiler için. Tentleri var ha? Çikollar. Çikol bu kadar ekan. Koreyaslar pollik ninumla bo'lgan, konditsioner bor. 180 ming yurgan holat mana shu holatda. Ya'ni luks konditsioner deyiladi bular. Buni orqasida ham joylari bor. Magnetofonlar ham ishlaydi aka. Magnetofonlar ham ishlaydi. Mana ichkariga holatlari. Zapaska balonu bu yoka joylaştırırken. Bu keltesden mi uzundan? 220'likten. 98 TL'lik ya, at küçü. Resullar koşulurken. Resullar 3 TL'li bu koşulurken. Yani kolatlar. Ne için bunu soruyorsun Eke bunu? 7.000 kâmi var. İlk olan Eke ülkemiz mi? Eke ülke besleri. Ötkizip veremiyorum mu yandırdılar mı? Şimdi tamam da. Nah pulu var adam, neç pulu çıksın eke? Nah pulu var adam, 6'dan. Tepesi geç kora da. Evet. Tenti bu arada değişmesen bunu ha? Tenti var. Tentini koş biraz. Zepeske C'de türüptü. Ankara'da kulüçü geçe hemen yok bu. Telefon numarayız. 93'lik. 93'lik.
370 48 04 04 ga aloqaga chiqib uradi. Chechepcha variant bera olasizmi? Qancha pul bo'lsa qanchaga variant berasiz? Kelishamiz o'zimiz. 5000 berib qo'ygan variant qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Xo'p, bozoringiz bersin, aka. ...2007 yıl ko'ryapsizlar, oldida Damas, orqasidan Labo. Ya'ni Damasda Labo qilinganlari. 2007 yıl. Bortlar ko'ryapsiz, bort o'zini zavodskoy bortlardan qo'yilgan, tagi to'nka. Balon holatlari, metani bor. Rusollar 3tali qilib qo'shilgan. Uzunida. Ayıp yok ayıp ya maşinlerim ben? Yok yok. 2007 yürgeni işlemedi ha? Evet. Toriz 2000 yürgen. Lindumla bugün, çiğkollar bugün. 38 tane vatuşu yürgen arka. 5800 kâme. 5800 kâme bor. Çipçi variant verirler mi? Yok. Variant yok mu? Fakat nakke. Telefon numarası? 284, 97'li. 97'li, 284. 14-14 ga aloqaga chiqib uradi. Naq pul bor odam qanchaga chiqsin? Turiyam tepasida chiqishyaptimi? Kelishaverasiz, ha? Qayerdagi mashina? Namangan. Namangan. Namangandagi mashina hozir. Namangandan kelyapsiz. Namanganda nomer ekan. Genalni beraverasiz. Xo'p, bozorni bersak aka. Afsona tibi aka. 1999-yil Damasda labo qilinganlardan ko'rasizlar, tomichkalari bor. Holati yaxshi holatda, ya'ni ideal holatgacha olib kelgizilgan. 177 ming. Pollik minimum chixol hamma yo'q bo'lgan, tom holatlari ham xuddi shunday, tunkalar qoplangan, tomichkalar bor, balon holatlari yaxshi. Yili necha deysiz aka buni? 99. Metallari bor. Rasul 3 talaga qo'shilgan. Tunkalar qilingan ekan. Bu yurgani shumi ekan? Yo bu qo'yilganmi yangi? Yangi qo'yilganmi tabliq? Almashtirilgan, ha? Yetdi bu 99 da bunaqa chiqmaydi yo deyman. 38 soat kuchiga ega. Benzin, gazmetan deyuribdi-da. Nech pul so'rayapsiz? 5200 dan tushib beraman. 5200 dan tushib berasiz. Bozor qildim aka? So'rab-so'rab ketishyapti, nima qilishgani yo'q. Ha, bir jazman chiqqan yo'q, ha? Nech pul puli bor chiqsin? Naq puli bor. To'rt tepasi chiqishaversinmi? To'rayan tepasida kelishilaveradi. Jichipchi bir 2000, 1000, 1000 yetmay qolsa kelishamizmi? 1200 dollarga bo'lishi mumkin, agar 1000 ga. Endi 1200 dollar kelishasiz qolgan, ha? Telefon nomeringiz? 90. 90lik 508. 508 1848. Tent ruxsati bor. Bor tentni. 99-yil yukli bortli tentli 38 ochkiga ega. Xo'p, bozoringizni bersang aka. Qayerdagi bu? Marg'ulondagi. Generalni beraverasiz. Xo'p. O'zbekistonda ishlab chiqargan Labo avtomobili 25 nomerda. Qaytdiki bu? Jizzaxdagi. Jizzaxdan chiqib qolar xaridor. Balon holatlari zo'ru balon. Yangimi bu? Yangi. Pullar bo'lgan, chixol o'ziniki, bari bor. Holatda 147 ming yurgan magnit pullar bor. Zavodskoy benzinda chiqadi o'rtoqlar, 38 ot kuchiga ega. Tunka bo'lgan. 3 talik rasul qo'shtirilgan, 65 talik metan baloni bormi aka? Ramma bo'lmadi, yorug'i yo'q. Rammasi butun. Yorug'i yo'q. Udar bo'lmaganmi? Bort nima bo'lgan metga? Kraska bo'lganmi shet? Nima yo'qmi kraska? Zapaskasi bor mana bu yerda, zapaska turibdi. 3 talik qo'shilgan. Nechta so'rayapsiz aka bunga? Buni 8000. 8000? 8000 so'rayapsiz, kami bor. Nech pul puli bor chiqsin, naq puli bor. Telefon olaversin, kelishaver. Qarangchi bo'lsin. Oltin tepasi chiqsinmi, kelishaverasiz qolganini, ha? Telefon nomeringiz? 2017-18. Telefon nomer? 90. 90lik 586 7328 ga aloqaga chiqaveradi, ha? Xo'p. Generalni, generalni bo'laveradimi? Ha, beramiz. Xabarlarda. Xo'p, bozoringiz bersin.
Nechinchi yil u? 17-da? O'zbekistonda bu ham? 2017 yil O'zbekistonda ishlab chiqarilgan 2-yil bu avtomobili. TNTLS-da. 219 ming mana yurgan. Chexollar o'ziniki bari bor. Bundan bo'lgan pulli tashlangan 38 vat kuchiga ega magnitofonlari bor, pechkasi bor. Bularda konditsioner bo'lmaydi o'rtoqlar. Chunki O'zbekiston ishlab chiqarganlari faqat pechka bo'lgan xolos. Rissollar qo'shtirilgan, ya'ni 4 ta aliq tashabdi mana. Metani kaltasidan bu. Ha, 65 talik metan. Kaltasidan 65 talik metani bor. Salonning ichini ko'rsatdik. Tentli, tent ruxsatlari bor. Nech pul so'rayapsiz? 7000. 7000 ka? Ha, bo'lishimi? So'rasa bo'ladimi? Variantga chi? 7000 bo'lsa beriladi. Variantga ham so'ralmaydi. Ha, chipchi beriladi. Barterga chi? Bo'ladi. Variantga barterga gaplashsa bo'ladi chipchasini, ha? Telefon nomeringiz? 293 90. 6500. Baribir bozorda hech kim kesib qo'ymaydi-da, baribir so'raydi odam. 7,5 ming kelishtirib beramiz. Bo'lar 7000. Qanday tushundingiz? G'idir-bidir. Bo'lardimi? Bo'ladi. Gap yo'q. Kaltasidan ekan o'rtoqlar, qiziqqanlar albatta aloqaga chiqib o'rasizlar. Kelishtirib beradi, lekin tentga ruxsati bor. Eng qizig'i. Xo'p, bozoringizdasiz aka? Ha. 2012 yil Karis klubi so'raganlar bo'lsa, mana Karis klubi bordlisi. 44 talik bo'ldi. 44 talik ot kuchiga ega. Gulishtirilmagan bu yerda turibdi. Balon holatlar, metallar bor, 3 talik. Propani ham bor. Zavodsk ko'p propanda chiqadi. 44 talik ot kuchiga ega, konditsioneri bor ularda. Bor. Chunki O'zbekiston labosida konditsioner bo'lmaydi, pechkasi bo'ladi. Zashli qilingan akkumulyatorga. Xo'p. Farqlari juda ko'p O'zbekiston labosi bilan. Mana ko'ryapsizlar, chexollar bo'lgan. Konditsioner, ha? Hozir konditsioner o'rni bor, magnitofon bor. Qancha yurgan dedingiz? 324 ming yurgan, ko'ryapsizlar mana holati. Mana shu holatda bu yerda chirigi ham joy bor ekan lekin aka. Endi hammasini aytib o'tib ketamiz. 38 ta O'zbekistondagi, 42 ta, 43 ta, 44 ta, 45 ta bo'lib chiqqan endi bularni. Ot kuchi. 44 ta, 43 talik ham bor, 42 talik ham bor aka. Keyin 38 talik ham bor eskisida. Mana holatlari. Shukr, nimasini totib qo'ying, u yurib ketib qolmasin-da. Yurmaydi-da. Nech pul so'rayapsiz bunga? 7,5 ming. Tent ruxsati bor. Ham yo'qi bor. Bagajigacha bor. Bagajigacha bor, qo'shib berasiz ularni. 7,5 ming so'rayapsiz. Kami bor. Nech pul puli bor chiqsin, naqd puli bor. Endi bilmadim. Bozor qildimi aka? Bozor? Nech pul qildi bozor? 608. Xo'jal yetdimi? 7 baralar. 7 dan ham balandroq. 7 deyapmiz, qolganini so'rashadi-da. Kelishamizmi axir? Variant qilib bera olasizmi? Mana bu ham variant qilib berdi sherigimizga. Variant qilib beramizmi, chapcha yetmasa? Bilmaydim. 1-2 ming yetmay qolsa, variant qilib berasizmi axir? Yangiga ham kelishaveradi. Nimani yangiga? Yangilar bu. Ha, O'zbekiston labosiga ham ustiga kelishaveradi. Xo'p, telefon nomeringiz? 91lik 139 35 36. Tenti bor, tentini ham qo'shib beramiz. Zapaska balon joyida turibdi. Hamma yo'q ishlaydi. Mostarovka. Mostona ham o'zishmaydi aka. Xulos qancha qoldi endi? Nech pul kami bor deb yozamiz endi? 7,5 kami bor. 7,5 ming kami bor. Generalni berasan? Bo'ldi, xo'p, bozoringiz bersin aka. Qildim. O'zbekistonmi? Labo yasalgan, ha? Bir qoldi. Bu avtomobil sotilibdi do'stlar, egasi yo'q. Bilmaymiz qanchaga sotilgandi. 2001 yil bugun Rossiyada emas, labo qilinganlarda o'ramiz o'rtoqlar. Zakazlarga binoan balon holatlari yaxshi. 3 talik ya'ni 3 talik armatura deyman. Rissoldan qo'shtirilgan metani 65 talik. Slina bo'lgan aka, ichiga qo'shtirilgan. Qo'shtirilgan. Ana mana bunday qilib men maslahat beraman o'rtoqlar, mana shunday qilib akkumulyatorda to'sib qo'yishdi. Ya'ni uncha-muncha o'g'irliklardan saqlanadi. Mana holatlari. Benzin bak bu yo'qib o'tgan, pomichkasi bor. Chexol nim bo'lgan. Narxi? Narxi 5,5 kami bor. 5,5 kami bor. Bozor qildi. Variant ham beraveramiz. Variant ham bor. 1,5 ming naqd pul bersa, qolganini variantga qilib berasiz. Qanchaga? 1 yilga variant bor.
5% mı bu? Kelishlar. Kelishlar. Ha, 1.5 ming bersa, ani kelishlar. 1.5 ming bersa, qolgan kelishilaveradi. Naqd pul bersa qanchaga berasiz? Naqd pul bersa kelishilaveradi uni ham. Hozir qancha deyapsiz hozir? Hozir 5.5. 5.5. To'ri ham tepasiga chiqishaveradi, naqd pul bor odam. Ha, 1 yilga bo'lsa qo'shiladi uni. Gaplashasizlar, ha? Tentki ruxsati bor. Bor. Tentki ruxsati bor. O'rtoqlar, mana bu yangi Labo avtomobili, Damas Labo qilingani. 1.5 ming oldindan bersalaring, qolgani 1 yilga variantga gaplashilaveradi. Mana bunaqasi hali bo'lmagan. Damas labo qilingan. Hech kimyasigan. Bu qayerdiki hozir? Uch ko'prikdiki. O'zingiz nomingizdan generalni ham beraveradi. Qachon o'tib fondni pul to'laganda keyin o'tkazib beraverasiz. Xo'p. Aloqaga chiqsa. 91lik. 90lik. Ha, 90lik. 566. 566. 7510. Nima yeb yo'q? Yo'q. 1 yilga variant beraman dedingiz lekin. Ha. Xo'p. O'z oldingizmi? Ha. 2000 necha? 66. Nechinchi yil bu? 2011. Koreyski labo mi? Koreyski. 2011 yil Koreyski labo avtomobili qanchaga sotildi? 6600. Siz oldingiz. Ya siz oldingiz. 6600 ga sotildi o'rtoqlar Koreyski labo avtomobili. Tepada bagajdagi bor ekan. Tentlari bormi ekan? Yo'q, tent yo'q. Ruxsati bor, ha? O'r sulla qo'shtirilgan, tegar ekan zavodskoy propani bilan ekan. Men baladingiz. Yo'q, adash, dehqon oldi. Ha, siz ikkolaring oldilar. Ya sizmi? Ha, dehqondan oldilar. O'tkazib beryapti hozir? O'tkazib beradi. Xo'p, bozorlang bersin aka. Yaxshi pullarga mininglar. Xo'p, bitta salondan qo'y aka. Koreyski labo aka. Sotilgan mashinalar so'rashyapti-da. Sotilgan mashinalar. Prosta bozor ustida bo'lmayapsiz xolos. Bozor holatlari do'stlar. Matizlar ratidamiz. Xudo xolasa endi sotilgan matizlar yo mashinalar, ya'ni Honda yoki Kia Bongo shunga o'xshagan avtomobillarni chiqarishga harakat qilamiz. Yo'qsa bittadan like bosib qo'ysa o'rtoqlar.